Bugun 4 oktyabr, juma. Hop. 43 kilo. Abdulloh Yusuf chiqing. Birato'la ikkita ishtirokchi. Hop, 51 kilo. Keling. Ismlari Abdulloh 43 kilo chiqdingiz. Yoshingiz nechida? 18'da. 10 18. 18da. Yusuf 51 kilo chiqdilar. Yoshingiz nechida? 18'da. E 18da subhanalloh. Oldin zalga chiqqanmisiz? Yo'q. Yo'q, yo'q. Zalga chiqqanmisiz? Kam bir oycha. Xo'p, vesinglar ko'rdinglar, a? Futbolkani bitta yechib berasizlar faqat. Shu ahvolda turibmiz. Xo'p, sizlar bilan 40 kundan keyin yana bir bor ko'rishamiz. Fitness formulasi keyingi ishtirokchilari yosh yigitlar, 18 yoshli ukalarimiz. 18 yoshli ukalarimiz, sizlarga motivatsiya, kuzatishda davom etinglar va natijasini sizlar bilan bo'lishamiz.